Muhammad. Yaxshi, yaxshi. Kimniki? Kimniki? Hammaga assalomu alaykum, yaxshimisizlar, tuzukmisizlar, charchamayapsizlarmi? Biza Parinikidamiz, mehmondamiz и sizlarga ko'ylagimni ko'rsatmoqchiman. Rosa ham chiroyli chiqibdi mashinasi ham. Bizada yangi ko'ylaklar chiqqan, bilasizlar, Janibay Feruza magazinimda yangi kolleksiya. Bu harir, вообще ustinglarda bor yo'g'i bilinmaydi. Yozda ham bosib kiyasizlar, bahorda ham kiyasizlar. O'shaning uchun bahorga chiqazik. Asosan mehmondorchiliklarga borganinglarda, mana uyda kiyib yurasizlar-ku, o'shanda zo'rda bu hozirgi. A ko'chaga chiqsanglar, ustidan обязательно narsa kiyishinglar kerak. Pari ikkalamiz kiyib oldik, hozir videolar qo'yamiz, ko'rasizlar. Judayam chiroyli chiqqan, har xil расцветка laridan bor. Bemalol zakaz qilib, shu profildan olsanglar bo'ladi.